assalomu alaykum aziz tomoshabinlar bugun sizlarga o'simliklarga hamda gullarga qo'llaniladigan aktara dori vositasi haqida kerakli va foydali ma'lumotlarni aytib o'taman aktara bu guruhli elementlarning tez ta'sir doirasiga ega bo'lgan insektisid hisoblanadi ko'p zararkunandalar uchun ajoyib ishlaydi o'simliklarni qayta ishlagandan so'ng zararkunandalar yarim soatdan keyin o'simliklarga zarar yetkazishni to'xtatadi va bir kundan keyin ular butunlay yo'q bo'ladi bundan tashqari bu vositamizni tuproq uchun ham qo'llasangiz bo'ladi va samarali foyda beradi tuproqqa qo'llaganingizda bu vositaning ta'sir doirasi ildiz orqali suriladi insektisid qilib hatto barglarga qo'llaganingizda barglarda bu vositaning samarasi ancha vaqtgacha qoladi -ha va har qanday ob havo sharoiti bargdagi insektisidni yuvolmaydi va bargda turgan dori vositalarining tomchilari bargdagi har xil zarar ko'rindi yoki kasalliklarni kamida besh yetti hafta davomida samarali davolaydi aktaraning faol moddasi ko'pgina elementlarga boy kimyoviy modda to'rt guruhga qadoqlangan suvda dispersli granulalar shaklida ham ko'rinishi mumkin Litrli konsentratsiyada suyuq holatda 250 mg ellik suspenziya konsentrati va 9 mg shishalarda ishlab chiqariladi aktarani zararkunandalarni yo'q qilish bo'yicha qo'llanilganda bunda kamida bitta hasharot paydo bo'lgandaroq boshlash kerak preparatning ishlatilishini istisno qilish uchun ishchi suyuqlik faqat ko'chada tayyorlanishi kerak chunki bu vositamiz bir muncha zararli ham hisoblanadi yosh bolalar qo'liga tushmasligi kerak hamda kattalar foydalanganida albatta e'tiborli bo'lishlari shart bu vositamizni gullar hamda o'simliklar ya'ni sabzavotlar uchun qo'llanilishda aktara tuproq chivinlari va qo'ziqorin chivinlariga qarshi ham qo'llaniladi siz faqat bir grammini o'n litr suvli eritmasida tayyorlab o'simliklar tuprog'ini sug'orish bilan o'simliklarni har xil kasalliklar va zararkunandilardan xalos etishingiz mumkin shira va har xil hasharotlarni yo'q qilishda asosan bu dorini sakkiz grammini o'n litr suvli eritmaga tayyorlab olib uch to'rt millimetr balandlikda ildizining ostiga quyasiz va har xil kasallik va hasharotlardan shu tariqa o'simliklarni qutqarishingiz mumkin tabiatimizda manzarali gullarda aktaradan foydalanish esa bunda uni har o'n litr suv uchun sakkiz gramm nisbatda suyultirib olasiz hamda ularga oq chivinlar terpislar yoki soxta qalqonlarga qarshi kurashda yaxshi samara beradi suyuq aktaradan foydalanish bo'yicha ko'rsatmalarga kelsak ikki yuz qirq grammi tiamitoksam konsentratsiyasi bilan aytilganda preparatning granul shaklidan farqli ravishda bu o'simliklarni zarar kunandalardan taxminan yetti yigirma sakkiz kun davomida himoya qiladi davomiyligi ob havo zararkunandalar va foydalanish usuliga bog'liq aktarani biologik ahamiyati haqida aytib o'tsam katta biologik faollikka ega har xil ob havoda ham qo'llanilishi mumkin bu dorimizni samarali foyda berishi uchun ko'p emas ozroq toza yetarli bo'ladi juda tez ta'sir doirasiga ega shuning uchun har doim foydalanish unchalik tavsiya etilmaydi ildizlarda qo'llash preparat ta'siri taxminan ildizlarga qo'llanilganda ikki oycha o'z ta'sirini ko'rsatadi ko'plab zarar kunandalarga qarshi samarali vosita to'g'ridan to'g'ri tuproqqa qo'llanilishi mumkin bu preparatni qo'llashda ehtiyot bo'ling asosan preparat asalarilar uchun juda zaharli hisoblanadi qushlar baliqlar yomg'ir qurtlari va turli xil suv mikroorganizmlari uchun preparatning ta'sir doirasi o'rtacha hisoblanadi aktarani boshqa dorilar bilan qo'llanilishi haqida aytib o'tsam aktara ko'plab boshqa insektisidlar o'sish regulyatorlari fungitsidlar pestitsidlar bilan bir vaqtda bemalol qo'llanilishi mumkin faqat e'tiborli bo'ling aktarani gidroksidini faqat o'zini qo'llashingiz mumkin moddalar bilan aralashtirmang bu vositamizning saqlanishi haqida aytib o'tsam ko'rsatmalarga ko'ra kimyoviy preparat ishlab chiqarilgan kundan boshlab 4 yil davomida namlik quyosh nuri tushmaydigan joyda minus o'n gradusdan pelus o'ttiz gradusgacha bo'lgan haroratda saqlanishi mumkin aktarani ekinlarga hamda bog'dorchilikda qo'llanilishi haqida aytib o'tsam aktari g'alla ekinlarini zararli hasharotlardan don qog'izlaridan himoya qilish uchun yaxshi samarali vosita hisoblanadi ishlov berilgan sabzavotlarni kolorado qo'izlaridan kartoshkani har xil qo''izlardan sim qurti shira karam chivinlarini oq pashshalar mevali va manzarali o'simliklarni bog' vozumdagi so'rg'ich shira oqchivin va boshqa bir qator zarar kunandalardan foydalanishda keng qo'llaniladigan insektiset hisoblanadi aktarani ta'sir doirasi juda ham tez bo'lib o'n besh daqiqadan oltmish minutgacha o'z ta'sirini ko'rsatadi aktara o'simliklarni 14-21 yigirma bir kun boshqa ensektisidlarga qaraganda olti yetti kun mobaynida ko'proq himoya qilish uchun kafolatlangan shuningdek yuqori eruvchanligi tufayli davolashdan keyin paydo bo'lgan yosh gurtaklarni himoya qiladi faol modda o'simliklar bo'ylab faqat ksilema bo'ylab harakatlanadi hamda o'simliklarni poyasiga zarar yetkazmagan holda o'z ta'sirini ko'rsatadi ildiz sabzavot va mevalarda to'planmaydi bu o'simlik hayotiyligini e, oshirish ta'siriga ega o'simliklarimizni ancha kasallarga chidamliligini oshiradi hayotchanligini oshiradi va yaxshi o'sishini ta'minlab beradi aktarani qo'llanilishida bu vositamiz o'simlik tanlamaydi ya'ni bog'dorchilikda ham hatto ekinlarga xona gullariga ham bemalol qo'llanilishi mumkin aktara vositamizni dekorativ va generativ gulli o'simliklarimizga ham bemalol qo'llashingiz mumkin bu vositamiz asosan ildizdagi kasalliklar ildizdagi har xil zarar zararkurandalar va biologik kasalliklarga qarshi qo'llaniladi va bargga tushadigan shira pashsha va barg kasalliklarida ham qo'llaniladi aktarani o'simliklarimizga ancha foydali xususiyatlari katta asosan bu vositamizni ekinlarga qo'llaganimizda kartoshkadagi zararli qo'ng'izlarni yo'q qilishda juda ham foydali va tez samara beradigan vosita hisoblanadi bu vositamizni ekinlarga qo'llanilishdagi dozalari kartoshka samaradina uchun qo'llanilishi bir yuz ellik ikki yuz ikki yuz ellik olti yuz milligramm hisoblanadi hamda grammlarni mos ravishda olganingizdan so'ng 5 litr suvga tayyorlanadi va o'simliklarga purkab chiqiladi ko'pgina mevali daraxtlarimizda ham foydalansangiz bo'ladi bunda shira tushgan o'simliklarimizni shiradan qutqarish uchun 10 litr suv uchun 2 gramm suyultirilgan dori tayyorlab olasiz hamda o'simliklarimizga 2 marotaba davolash ishlari olib boriladi birinchisi kurtaklari gullashdan oldin ikkinchisi esa hosil yig'ilgunga qadar davom etadi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shulardan iborat edi azizlar kanalga obuna bo'lib layk like bosib qo'yingizlar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog'omon bo'lingizlar